Xalqimizda yo'l qurgan elda aziz degan naql bor. Bu bejiz emas, chunki yo'llar transkontinental, xalqaro yoki mahalliy ahamiyatga ega bo'lishidan qat'iy nazar, avvalo odamlarning og'irini yengil qilishga, manziliga yetish vaqtini qisqartirish va qulaylik yaratishga xizmat qiladi. Yo'l mohiyatini mazmunan to'ldiruvchi ko'priklar haqida ham shunday deyish mumkin. Hech kimga sir emaski, Qoraqalpog'iston va Xorazmning chekka hududlari aholisi uzoq yillardan beri aynan yo'l va ko'prik muammosidan qiynalib yashab kelayotgan edi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning shimoliy bu mintaqada yashayotgan hamyurtlarimizning dardu tashvishini yaxshi bilishi tufayli ularni samarali hal etishga qaratilgan yana bir muhim tashabbusi bilan endilikda Amudaryo ustida Xorazm viloyatini Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan bog'laydigan ulkan ko'prik va Shovot, Gurlan, Chumurtov, Qipchoq temir yo'lini qurish bo'yicha loyiha hayotga tatbiq qilinmoqda. Ta'bir joiz bo'lsa, bu tashabbus shu hududda yashab kelayotgan odamlarning 100 yillik orzusi edi. Ushbu loyiha davlatimiz rahbarining joriy yil 12-13 dekabr kunlari Xorazm viloyatiga tashrifi chog'ida taqdim etilgandi. Prezidentimiz faollar va jamoatchilik vakillari bilan muloqotda keng ko'lamli mazkur transport logistika loyihasini amalga oshirish uchun mas'ul rahbarlarga aniq ko'rsatmalar bergan, bunga zarur mablag'larni ajratish kerakligini ta'kidlagan edi. Odamlar orzu qilgan bu tashabbus o'zini ko'p kuttirmadi. Amudaryo uzra qurilajak yangi ko'prik qurilishiga ramziy tamal toshi qo'yilishi yangi O'zbekiston tarixining yana bir yorqin voqeasi sifatida tilga olinmoqda. Transport infratuzilmasini modernizatsiya qilish, aholining ijtimoiy-iqtisodiy ahvolini yaxshilashda bu loyiha nihoyatda katta ahamiyatga ega. Qurilishning boshlanishiga bag'ishlangan marosim ham shu sababli katta tantanaga aylanib ketdi. O'zgacha ko'tarinkilik, mamnunlik va minnatdorlik ifodalari tadbirda ishtirok etganlarning yuz ko'zida, dil so'zlarida aks etdi. O'zbekistonimizda tarixiy kun. Bu ko'pirni asrlar bo'yi xalqimiz kutdi. Qatnash uchun qiyinchiliklar bo'ldi. Bu elimizning, yurtimizning baqsadati, elimizning, yurtimizning olib borayotgan iqtisodiy islohotlarni tezlashtirishga, ularning ko'lamini ko'paytirishga, oxiri borib xalqimizning turmush darajasini yaxshilashiga xizmat etadi. Hudud aholisining xursandchiligiga endi sabab ko'p. Boisi ko'prik qurilishi bilan infratuzilma ham yaxshilanadi. Atrof obodlikka yuz tutadi, qulaylik ortadi. Bir so'z bilan aytganda, muhit hayot sifati o'zgaradi. Daryoga qurilayotgan ko'prikka tamal toshi qo'yilar ekan, xalqimizning hayotida necha yillardan beri kutgan orzulari amalga oshmoqda. Ushbu ko'prik qurilishi nafaqat amudaryoliklarning, balki Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatining ijtimoiy-iqtisodiy hayotida juda katta muhim ahamiyatga ega ekanligini har birimiz yaxshi bilamiz. Yaqin o'tmishdagina qishda muz ko'chkilardan farzandlarini yetaklab o'tgan onalar, transportlari ikki o'rtada sarson bo'lib yurgan otalarimiz, ana shu tashvishlardan qiynalgan fuqarolarimiz uchun bu ko'prikning qurilishi qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini yaxshi biladilar. Biz bu ulkan voqeani amudaryoliklarga bo'lgan ishonchi va e'tibori deb bilamiz. Prezidentimizning nazaridan hech bir sohaning chetda qolmayotganligi xalqimizning mehr va muhabbatiga va ishonchiga munosib deb bilamiz. O'zbekiston tarixida, Qoraqalpog'iston, Xorazm tarixida tarixga yoziladigan, esda qoladigan kunlardan birisi. Bu Xorazm, Qoraqalpog'iston xalqi uchun hem iqtisodiy, hem moddiy bu juda katta ahamiyatga ega bo'lgan ko'prik qurilishini mana boshlanayotiribdi. Chunki mana bu Amudaryo rayonida 200 mingga yaqin, 200 ming atrofida aholi yashaydi. Mana shu ayrim qiyin paytlarda mana shu ko'prik muz tiqilib, ko'prik ochilib, xalqning mana nukus bilan bog'lanishi juda qiyinlashib ketadigan edi. Shuning uchun mana bir vaqtlari bo'ldi, shu berdagi ko'prik ishlamagan paytlarda qo'shni Turkmanistonning Telmon rayoni orqali mana Taxyatosha chiqib shundayna boriladigan edi. Mana hozir endi mana ham temir yo'l, ham bu mashina yuradigan yo'l, bu juda xalq uchun juda zo'r narsa. Mana shu ko'prik elimizga uzoq yillar tarix davomida xizmat etsin. Xalqimizni azaliy orzusi bo'lgan
Amudaryoga ko'prik qurish, ya'ni prezidentimiz mana shu ko'prik masalasi deb turib alohida urg'u qaratgan edilarki, mana shu Qoraqalpoq hamda Xorazm xalqini bir-biri bilan bog'lovchi Amudaryo ustiga quriladigan ko'prik ishlari boshlab yuborildi. Tamal toshi qo'yilib, albatta xalqimiz juda ham bir ko'tarinki kayfiyat bilan mana shu qurilish ishlarini boshlanishida o'zlari guvohi bo'lib qaytdilar. Azaliy orzular ushaladigan kun bo'ldi. Xalqimiz juda ham shod. Aytish lozimki, bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Amudaryo tumani respublikamizning boshqa hududlaridan uzilib qolgan, shuningdek temir yo'l tarmoqlariga ham to'g'ridan-to'g'ri bog'lanish imkoni mavjud emas. Avtomobil transporti qatnovi ham cheklangan, chunki Amudaryodan o'tish uchun faqat ponton ko'prikdan foydalaniladi. Ponton ko'prigi 1938-yilda qurilgan bo'lib, ayni paytda u eskirgan va foydalanishga yaroqsiz holga kelib qolgan. Bu daryoning ikki tomonida istiqomat qilayotgan odamlarning asosiy muammosiga aylangandi. Bu inshoot vaqtinchalik foydalanish uchun qurilgan bo'lsa-da, odamlar afsuski undan ko'p yillardan beri o'tib kelmoqda. Tabiat injiqliklari ko'p mashaqqat keltirardi. Masalan, qishning ayozli, bahor va kuzning seryog'in kunlarida undan yurak yutib o'tishga to'g'ri kelardi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Amudaryo tumani respublikamizning boshqa hududlaridan transport harakati jihatdan ajralgani mintaqaning ijtimoiy-iqtisodiy rivojiga salbiy ta'sir ko'rsatibgina qolmay, mintaqaning ehtiyojlari uchun kerakli bo'lgan xalq xo'jaligi yuklarini tashish xarajatlari evaziga narxlarning oshishiga va ushbu hududlardan mahsulot eksport qilinishi uchun 160 kilometr masofaga transportda qo'shimcha yurishga to'g'ri keladi. Yangi ko'prikning strategik ahamiyatini alohida ta'kidlash joiz. O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati tomonidan ko'prik quriladigan joyda daryo kengligining minimal o'lchamlari, sun'iy inshootlar soni, buzilayotgan obyektlar soni va ularning turi, shuningdek kommunikatsiyalar o'tkazilishini hisobga olgan holda amalga oshiriladigan loyihaning 4 ta varianti ishlab chiqildi va ulardan eng maqbuli tanlandi. Unga ko'ra ko'prikning uzunligi 413 metr, balandligi 11,5, kengligi 8,5 metrni tashkil etadi. Ushbu zamonaviy ko'prik bir vaqtning o'zida temir yo'l va avtomobil yo'li uchun xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan. Qorao'zak tumanidan Amudaryo va Gurlan tumanlari orqali Shavot tumanigacha 79 kilometr temir yo'li quriladi. Shuningdek, ko'prikning qurilishi Xorazm viloyatiga Rossiya va Qozog'iston orqali kelayotgan yuklarni tashish masofasini 240 kilometrga, vaqtini esa 6 soatgacha qisqartiradi. Mashinalar o'tishda qish kunlarda yopilib qolardi. Muz siqilgan uchun yana odamlar majbur bo'lib 200 kilometrga Pitnakka borib o'tib kelinardi. Mana Xudoga shukr, masjidda temir yo'l ko'prik quriladigan bo'ldi. Bu narsa nafaqat aytaylik xalqning orzusi, xursandchilik, aytaylik juda ko'p yengilliklar, lekin iqtisodga qaraganda ham qarang, shuncha yuk 6 soat vaqtga qisqaryapti. 200 kilometrdan oshiq vaqtga qisqaryapti. Bugungi kunda dunyomiz, jahon shiddat bilan rivojlanayotgan paytda har bir soatning qadri tillaga teng deb aytsagan bo'ladi. Shunday qilib yuk tashish hajmi 2 barobar ko'payadi va yiliga 25 million tonnani tashkil etadi. Bu bilan yiliga 150 milliard so'm tejalib, yillik tashilayotgan yuk hajmi 2 barobarga oshadi. Bundan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasidan Xorazm viloyatiga inert materiallarni yetkazib berish xarajatlari kamayadi. Bu esa ijtimoiy obyektlar va infratuzilmalarni qurish xarajatlarini kamaytiradi. Loyiha O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatining o'z mablag'i va jalb qilingan kredit resurslari hisobidan amalga oshirilmoqda. Ko'prik qurilish tresti endi qurilish ishlarini boshlaydi. Yangi ko'prik o'z o'rnida kelajakka ishonchni ham oshiradi. Mana bugun 10 kun bo'lgani yo'q, prezidentimiz Xorazm viloyatiga kelib, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatini o'zaro bog'lab turuvchi yangi ko'prik qurilishi to'g'risida topshiriqlarni berdilar. Shu yangi ko'prik qurilishi boshlandi va bu ko'prik qurilishini birinchi qozig'i qoqildi. Albatta bu ko'prik qurilishiga Rossiyaning eng yetakchi ko'prik quruvchilari tashkil qilindi. Bu ko'prik qurishlari Kurgan Stalmost, Voronezh Mostostroy va Moskvani ko'prik quruvchi tashkilotlari rahbarlari kelib, bizni shu Xorazm viloyatida hozirgi kundagi xizmat qilib turgan 681 metr uzunlikdagi Tashtaka temir yo'l hamda avtomobil qo'shma ko'prigini ko'zdan kechirdilar va kelajakda quriladigan yangi ko'prikni loyihalar to'g'risida
juda ham batafsil bu mutaxassislar bilan biz gaplashib olish imkoniyatiga ega bo'ldik va oldimizda juda ham katta vazifa turibdi. Qisqa muddatlarda bu ko'prikni va sifatli amalga oshirish to'g'risidagi masalalarni albatta bu ishlab chiqaruvchilarga kelishib oldik. Eng asosiysi prezidentimiz ko'prikni qurilishiga lozim bo'lgan barcha mablag'larni hal qilib berdilar va o'ylaymanki, juda qisqa muddatlarning ichida oldimizga qo'ygan vazifani amalga oshirish imkoniyatimiz bor. Mana shu Amudaryoning ustidan quriladigan ko'prik ko'p yillar bo'ldi. 100 yillab odamlarning ko'nglidagi dard edi. Mana shuni prezidentimiz o'zi aytib berdi. Mana shu ko'prikni quramiz dedi. Hamma xursand bo'ldi. Qoraqalpog'iston xalqi ham, Xorazmlar ham hammasi. Chunki bu temir yo'l juda kerakli narsa. Bundan ham temir yo'l bo'ladi, ham avtomobil yuk tashiladi. Odamlar o'tib qatnaydi. Bu hozirgi bor yo'lni mana shu shimoldan, masalan, Shovot tumanimizga bizga temir yo'l kelib turibdi. Shovotdan Gullanga o'tadi, Gullan tumani. Gullan tumanidan Mangitga o'tadi. Qipchoq orqali Qoraqalpog'istonga o'tib, Qorako'zakdan shimoliy yo'lga berkiladi. Bu 150 kilometrdan ziyod yo'lni ekonom qiladi. Ham shimoldan, chet davlatlardan kelayotgan yuk to'g'ridan-to'g'ri bu yo'l bilan, qisqa yo'l bilan keladi yoki chiqib ketadi qisqa yo'l bilan. Milliardlarga so'mlar ekonom bo'ladi. Odamlar yuk tashish 2-3 marta oshadi bu yo'llarda. Xalq juda mamnun. Bo'lajak ulkan inshoot xorijiy hamkorlar ishtirokida po'latdan yasalgan metall konstruksiyalar asosida bunyod etiladi. Buning uchun chet elning yetakchi kompaniyalari va mutaxassislari, maslahatchilari jalb qilinadi. Вообще этот мост является уникальным. Barpo etiladigan ushbu ko'prik noyob inshoot hisoblanadi. Sababi u ham temir yo'l, ham avtomobil transporti uchun mo'ljallangan. Bunda yangi texnologiyadan kamdan kam hollarda foydalaniladi. Hozir dunyodagi sanoqli mamlakatlardagina bu kabi ko'priklar bor. O'zbekiston aholisi bunday muhandislik inshooti bilan faxrlansa arziydi. Можно будет гордиться, что построил сооружение инженерное. Bu ko'prik 420 metrdi. Masofada proyektchasi o'tish oralig'i 2 ta mashina sig'adigan nimada. Endi bu yerda ham poyezd, ham avtoyo'l. Endi bu loyihaning asosiy iqtisodiy samaradorligi nimadan iborat? Qozog'iston bilan Rossiyadan kiruvchi yuklarni kelish vaqtini 24 soatga qisqartiradi. Balandligi daryodan nishabligi 9 metr balandlikda bo'ladi. Bu qirg'oqdan bu qirg'oqqa o'tadigan ko'prikning uzunligi 420 metr tashkil etadi. Yangi avtomagistralning vujudga kelishi tabiiyki hududda turizmni jadal rivojlantirishga ham olib keladi. Chunki Xorazm ulkan sayyohlik salohiyatiga ega. Mutaxassislarning fikricha, temir yo'l ishga tushgandan so'ng turistlar oqimi 2 barobar ortadi. Aynan mana shu ko'prikning qurilishi natijasida bizning turistik salohiyatimizni yanada rivojlanishi uchun bir qancha imkoniyatlar yaratiladi, ya'ni turizm logistikasi yanada rivojlantiriladi. Aynan hozirgi kunda Xorazm viloyatining turizm salohiyatini orqaga tortayotgan jihatlaridan biri aynan mana shu logistikaning, yo'l infratuzilmasining yaxshi rivojlanmaganligi hisoblanadi. Aynan mana shu qo'shma ko'prigimiz sayyohlarni uzoqlarini yanada yengil qiladi, ularga yanada keng imkoniyatlar yaratib beradi. Xorazm viloyatini Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan bog'lovchi temir yo'l va avtomobil yo'li qo'shma ko'prigini qurish ishlari 2022 yil sentyabr oyiga yakunlanishi rejalashtirilgan.